Assalomu alaykum aziz YouTube ixlosmandlari, sizlarni yana bir bor kanalimdan ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Sizlardan iltimos, ushbu video rolik rivoji uchun iltimos, like tugmasini bosib qo'yib, albatta kanalimizga podpisatsiya berib qo'yishni ham unutmang. Madvimi? Kim bo'lsa, alaykum. Va alaykum assalom, qalaysiz, qizqam? Rahmat, kim u? Tanimadingiz-a? Yo, tanimadim. Man Timurman. Qaqoy Timur? Amur Timur. Qanaqa, xo'sh? Nima qildi Timur desin? Teper uznali, da? Nega endi uznali? Dubimaytsiz, где сейчас? Nima? A? Alo. Nega endi uznali? Yo, qattasiz. Nima edi? Voyn. Nima edi degan savol, mana qilmayman, qiynab, o'zi qiynalgan bola bo'lib ketdim. Xo'p, xo'p, xo'p. Qarochi. Xo'p deganning ma'nosini bilasizmi? A? Xo'p degan so'zi cho'zilgan ma'nosini bilasizmi? To'lig'ini. To'liman, gapingizga yetdimmi? Yo'q, gapimni boshlayman endi. Boshlang, gapirma, eshitaman, tezda faqat. Qanchada bo'lsin, bir 3 sekund, 4 sekundlik gap bo'lsinmi, yo uzoq suhbat quramizmi? Yo, 30 sekundli boshlaysiz. 30 sekundli odam bilan ham 30 sekund gaplashmaganmi? Mayli, ayingiz bilan gaplashasiz. Ayam yo'q. Mayli, bo'lar. Bo'pti, eshitmayman seni. Bir kuni kechqurun uxlayotgandim-da. Dodam uyg'otib yubordi. Uyg'onib ketsam, dodam turibdi-lar. I, aytaman, ha, doda nega uyg'otdingiz? Yaxshi yotib turdingmi dedilar. Man hayron bo'ldim. Ha? Pauzaga o'zingizni mana shuni hozir pauzaga qo'yib qo'yaman-da. Men sizga kelmay tashoraman bo'ladimi? Nimalaringizni men olib ketasiz? Prichom kelmay? Endi men sizga telefon qilmayman-ku. Ya, bo'pti, to'xtang, mana. Ya, ma'a qildingiz lekin. Alo. Bo'ldi, eshiting. Qarochi, tursan, donam turibdi, shu osin. Eshitolmayman, eshitolmayman. Nimaga? Man bankda o'tiribman. Qaysi bankda? Sodagarda. Men o'sha sizga telefon qilora olmayman. Kelmay tashlayman. Men ham bankda o'tiribman-ku. Mayli, keyin qo'yasiz. Voy, tanib qoldingiz-a, bankda ishlashimni bilib qoldingiz-a. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xullas, dodam turg'izdilar-da. Ha, ha, dodik. Qarish tursam, dodam turibdi-lar. I, dodam deb turibdi-da. Ha. Dodam turibdi, dodam deb turibdi, men hayron qoldim. Doda ham turdi, tinchlanib tursam, yo, turib ketdi, o'shanga turdi dedilar-da. I, keyin qo'shnimiz bor-da, turdi-pa. Ey, menga qarish. Yo, eshiting endi, hozir men aytmasam, dodam qarg'ab tashlaydi. Ya, unaqa demay, mangacha chunki buvim aytganlar-da, bolam tush ta'birini yaxshi odamlarga aytsin, yaxshilik bilan tugaydi deganlar. O'shaning uchun sizni yaxshi odam deb aytyapman. Xullas, to'xtab edinglar. Ya, turdi-pa-lar, endi to'xtamang, tezda adashtirasiz. Qarish turdi-pa, turibdilar-da ular ham. Mana dodam otlarini bilasizmi? Dodam otlarini bilasizmi? Yo'q. Turdi aka. Va, turdi aka dodam otlar, kuydingizmi? Xullas, turdi bilan shu turdi akani birlashtirish kerak-da. Endi buvim azgina yo'q, qo'ylar, yo'q, dodam buvim. O'shaning uchun ham buni aytyapti. Mana qara, bolam buni shu. Voy, madimi? Madi? Alo. Madi bankda ishlayapsan? Bankdami? Hozir bankdaman. Yomon mashinani ko'rib ketyapsan deb o'ylayapsan. Va, man Timurman, va. Va, qaysi Timur-san?
Timur, Timur, takoy lakirovun uchli tufli kiyadigan Timur bor. Uchli tufli. Tanimaysan, takoy. Nega? Ayr kelish kiyar, nima olmay istasan? Yurtuv emas, jamoa solingan. Ya yurtuv paypon kiyadigan Timur tanasi. Va yurtuv. Yo, oldin tursinglar, yurtuv bo'lar, lekin paypongga ahamiyat bermanglar. Bo'pti, men seriozni bo'laylik. Va shoshirib yuboramiz. Yosh bola emasmiz. Yoshimiz bir yo'q, yetib qoldi, uylanish kerak. Madi. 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 Qanaqa Tohir? Tohir Sodiqov chaqirasizmi? Nima deysiz? Mana shu Tohir bor, Tohir aka bormi? Bir kun yo'lda taksi to'xtatganmanda. Bormi? Otishda tanimayman. Tohir tanimaysizmi? Yo'q. Voy, meni qo'yas xolamga degan bor. Tanimayman, tanimayman. Bo'pti, bir tanishtirib qo'yamanda. Qarochi Mohi? Qarochi. Yo'q, Mohi. Xullas, men dodam aytdilar-da, bitta qarorga keldilar-da, men shuni qilmasam bo'lmaydi-da, men ularga loyiq navara bo'la olmayman-da, bo'lmasam. Tur dedilar. Xo'p, men turdim. Shunda turg'izgina ko'chaga chiqib ketgandilar. Ha? Xizmat. To'g'risini aytdingmi? Qanaqa aytding? Ba, e, qanaqa bo'lsa, aytib turaman. Men sevish xolaman. Sevishim yo'q. Sevish kim kelyapti? O'y quloqlaringiz yomon g'alati ishlab ketdi-da shu gapga. Sevish kim deysiz? Shunaqa sevish xolaman. Nima deyman, sevish kelyapti? Luboy bilan. Shunda sevishsam bo'ldi. Damin o'k. Qatta damim bo'ldi. Yo, o'zi kechqurun dam olmoqchi edi u bolalar bilan. Joy topa olmadi u. Voy. Voy, menmi? E, og'zingdan qoning kelsa agar shunaqa desa. Damas xo'jayinga kelsa. Voy, sen ham o'sha tindan kelsa, o'zi bir oyda bir marta keladi, 3 marta kelsa endi.